Arab tili talaffuzini qo'llab-quvvatlash markazi eshitadi. Labbay. Hamma qiynalayotgan harfda qiynalyapman. Qaysi harf? Ayn. Yordam qilamiz. Ayn tovushi tomoqning o'rtasidan chiqadi. Bunda tomoqni sekinlik bilan siqish orqali ko'proq mashq qilishimiz kerak bo'ladi. Maqsadimiz talaffuzni to'g'rilash ekan, bu tovushning, ya'ni fathali, kasrali, dommali, cho'ziq unli, tanvin va sukun holatlarini ko'proq o'qib talaffuz qilishimiz kerak bo'ladi. Masalan, a, i, u, a, i, u, an, in, un, ir, ur. Mana shunaqa ko'rinishda ko'proq talaffuz qilsak, maqsadga erishgan bo'lamiz. Bu videoni ayn harfida qiynaladigan tanishlaringizga jo'natib qo'ying va ko'proq mashq qiling.